Biznes uchun zo'r takliflardan biri hozirgi kunda gazoblok, penoblok ishlab chiqarish bizneslar juda tez rivojlanyapti. Bu biznes yaxshiligi bunda ziyon qilib qoladigan biznes emas. Bu g'ish ishlab chiqarish achimaydi, aynamaydi. Bugun sotmasiz, ertaga sotasiz, va foydasiga sotasiz. Hozir sizlarga bu yerda optim sexi bo'ladi. Bir qator obzor qilib o'taman. Bu yerda gazoblok uskunalarimiz, ko'rasizlar, mishalkalari mana, ba'zi qoliplari, sulonkisi, mana avtomat reska deysizmi? Mana avtomat reska ham buni 220 da ishlaydigan qilganmiz. Xohlasanglar 380, xohlasanglar 220. Mana aytilgan variantda ishlaydigan qilib beraveramiz. Mana ko'rasizlar, mana bu yerda mana sifatli pena bo'lib, mana latogi, mana kolonnasi, mana gazobloklar. Endi sizlar ko'chalarda ko'rishingiz mumkin sifat izlarini. Buni sifatli qilib chiqarish, hamma sira-sira 100% o'rgatiladi. Endi ko'pchilik hozir foydani ko'proq qilaman deb sifatga e'tibor bermayapti. Sifatli qilib qo'ysa bo'ladi. Endi hozir qishda ham qo'ysa bo'ladi mana gazoblok uskunlar. Endi gazoblok uskunlar o'zi 1,5 ming dollardan boshlanadi. Endi 1,5 ming dollarlik komplektda ikkita qolip mana yangi pokoleniyadagi qolip, bu germetlanmaydigan yaxshi variantda qilingan. Hozir ko'pchilik eski qoliplar germetlanib, yopib bunaqa emas. Germetlanmaydigan yangi pokoleniyadagi qolip. Har bitta qolip 12 tadan, ikkitasida 24 ta bo'ladi. Endi kuniga 2 bo'lib qo'ysa, 48 ta qo'ysa bo'ladi. Endi qolip soni ko'payishiga qarab siz ham ko'proq qo'ysangiz bo'ladi. Endi mana bu mishalkasi. Bu mishalkasi 12 ta gazoblokka tayyorlanadi. 2 minutda rastor tayyorlab qo'yiladi. Bu mana qolipda 100 ta qilsangiz ham ulgutib beraveradi. Motorlar ham 220 da ishlaydi. O'qlarni ham juda mayorda qo'yilgan, shovqini вообще past, bemalol uy sharoitida kerak bo'lsa do'ni podvolga ham qo'ysa bo'ladi. Mana shu reyskasi qolipga quyasiz, 4 soatdan keyin yonini yechib turib, bu reyskani qo'yib xohlasangiz 10 lik, xohlasangiz 20 lik, xohlasangiz 30 lik kessangiz bo'ladi. Mana shu arrada. Va mana bu suvonkisi. Suvonkisi endi asosiy gazoblokka issiq suv ketadi. Mana suv dachiklari, suv necha gradus borligini bilasiz. Bu konteynerdan yasalgan, bemalol tagiga o't yoqsa bo'ladi, tent qo'ysa bo'ladi. Umuman materiallar qalin. Hali oddiy listlardan emas, konteyner listlardan. Kraniylari, tentlarni ishlatish uchun mana dachiklari, suv motor hamma yo'q bilan montaj tayyor qilib qo'yilgan. Buni narxi 1,5 ming dollar. Endi qoliplar soni ko'payishi, yer qolip qilinishi mumkin. Yo'q, men relsda yuraman, yuradigan qilib, mana avtomat relskada qilaman desa, bunaqa avtomat relskani 10 ta qolipi, relslik, umuman mishalkalar ham o'shanga mos qilib 10 ta qolipligi 6,5 mingdan qilib beramiz. Ya'ni qoliplar soni ko'payishiga qarab narxlar o'zgarib boradi. Bular ham xohlasangiz 220, xohlasangiz 380 da ishlaydigan qilib beriladi. Endi ko'pchilik ham gazoblok, ham penoblok, ham tomsuvoq chiqaraman deganlar uchun mana bu mini gazoblok qoliplari ham bor. U narigida 12 ta bo'lsa, bunda 6 talik. Yaqinda mana buni ichida listlari bor. Listlarni olib qo'yamiz, rastori quyiladi. Rastori quyilgandan keyin listi solinadi, tayyor kesilgan holatda chiqadi gazoblok. Sonra kesib, ovoragarchilikda bo'lmaydi. Masalan, 2,5-3 ming dollarlik avtomat reska emas, shuni qilib turib, tayyor kesilgan variantda chiqarsangiz ham bu qolipdan 3 dona bo'ladi. Suv ichida pastda 2 litrlik, tepada 55 litrlik shablon, ikkita ten, uni mana avtomatlari, suv motor, datchik hamma yo'g'i bilan bo'ladi va mana bu mishalkasi. Mishalkasi ham xohlasangiz 220, xohlasangiz 380 ishlaydigan qilib beramiz. Motorlar bunda ham masli yangi bo'ladi. Mana penoblok uchun rastor bo'lishiga kompressor, mikser, pena generator, bir satr penasi bilan bo'ladi. Buni ham narxi 1,5 ming dollar. Dastavkalar shu adresga qarab kelishadigan holatda. Mishalkalarimiz ham har xil variantlardan bor. Motorlarni ham zakazga qarab rossiyskiy desa, rossiyskiy, xitoyga desa, xitoyga. Umuman hozir narxlar xitoyga hozir yaxshi chiqyapti. 5 shumli, turklar ham tanlamaydigan juda yaxshi pokoleniya chiqadi. Aytilgan variantda qilib beraman, muammosi yo'q. Zaxiralarimiz bor, xudo xolasa. Endi bu yerga qarab asartni terib qo'ygan. Masalan, kimlargadir mishalkani o'zi kerak bo'lishi mumkin. Kimgadir avtomat reska, kimgadir suvonkis, umuman отдельный ham hamma narsa sotilaveradi. Tushunmagan joyini, sirlar bo'lsa ham so'rasanglar bo'laveradi. Gazoblok o'zi alyuminiy pudra, kauchukli soda, sement, qum, suvdan tayyorlanadi. Xomashyolar qayerdan olishi, qanaqa tayyorlanishi, qancha foyda qilish hammasi o'rgatiladi. Endi bu yerda penoblok uskunalari. Penoblok uskunalarini bu yerda hammasi asartimi. Ularni bir komplektdan terib qo'yganmiz mana.
xonalari bo'lish uchun pergorodka deysizmi, yarim pergorodka deysizmi, yevro variantida mana legoli, tubali hammasi. Endi legoli komplektdan boshlaydigan bo'lsam, bu $850 joyida $900 vodiy bo'lib, $950 O'zbekiston bo'ylab qilib berilayotgan mana legoli varianti, yevroni legoli varianti. Bunda mana pena generator 3 ta qolib, ko'ryapsizlar, oshiq-moshiqlar qilingan, taglarda ham 7 qator, bellarda ham 7 qator qilingan yevro qolibdi, ichi legoli qilingan. Buni yaxshilik listini prostoy list olsangiz, ertaga prostoy ham chiqarsangiz bo'ladi, legoli chiqarsangiz bo'ladi. Mana lego latok, prostoy latok tumbalar qilib chiqarsa ham bo'ladi. 3 ta qolib, rastor bochka, pena generator, kompressor, mikser, qolipga yo'llash uchun pulizatор, ichida shlankalari, bonusiga kolonna listi, latok listi hamma yo'g'i bilan bo'ladi. Buni narxi o'sha $950 O'zbekiston bo'ylab. Endi xuddi shuni mana teshikli variantda, ikkita yuzlik turba teshik o'tgan bo'ladi, bir-biriga svyazka bo'ladi. Tepadan uji beton qo'ysangiz, bemalol bir-biriga o'tib, svyazka bo'lib qotadigan variantda. Bunda ham prostoy list, lego list aytilganini qilsangiz bo'ladi. Bu ham yevro paketeniyasi. 3 ta qolib, rastor bochka, pena generator, kompressor, mikser, pulsator, shlenkasi va bunda latoga bo'ladi. Bir satr penasini ham qo'shib beramiz. Buni narxi $1000 O'zbekiston bo'lib, $950 vodiy bo'lib, $900 shu joydagi narxi. Listlar, prostoy listlar sotib olaman desa, ular ham hisoblanadi. Endi mana endi trend bo'layotgan yevro komplekt. Yevro komplektda hamma komplektlardan qo'shimcha narsalar bir xil, faqat qoliplar o'zgaradi xolos. Bu yevro qolipga turbalik listini, lego listini ham bemalol tiqsa bo'ladi. Bu ularda yaxshilik ochilganda g'ishni tagida burchaklanib ilib qoladigan joyi bo'lmaydi, g'ishlar tekis chiqadi. Bu qolipdan 3 dona rastor bochka, pena generator, kompressor, mikser, pulsator, shlanka, latok, tumba, penalar hamma yo'g'i bilan narxi $800 joyida, $850 vodiy bo'lib, $900 O'zbekiston bo'ladi. Bu yevro komplektimizning narxi. Bu yerda ham shu xuddi shu yevro. Endi mana apishning belida 2 qatorlik, 1 qatorlik variantlari bor. Mana belida 2 qator, narigida 7 qator kun tikasiga bo'lsa, bunda kundilaga 2 qator qilingan. Bu apishning qol. Hammasining listi bir xil. Magnitogorskiy birinchi sort. Shunaqa qoliplar bor. Bunda profili farq qilgan hisobiga. Buni narxi $730 joyida, $780 vodiy bo'lib, $830 O'zbekiston bo'lib. Rastor bochka, 3 ta qolip, kompressor, mikser, pulsator, shlank, pena generator, latok, tumba, penalar bilan bo'ladi. Endi xuddi shuni abishni variant. Bunda 2 qator bo'lsa, bunda 1 qator. Mana 3 ta qolip, rastor bochka, pena generator, kompressor, mikser, latok, tumba, pena hamma yo'g'i bilan bo'ladi. Endi bu pena bloklari kuniga nechta? Hamma komplektni kuniga sredniy 200 ta atrofida qo'ysa bo'ladi. Endi 300 ta ham qo'yadiganlar bor. Endi sredniy hisoblaganda 200 ta qo'ysa bo'ladi. Sababi qolipga qo'yasiz 15 minutda olib qaytadan qo'yilavergani hisobiga ham. Bunda endi mana latok tumbalar hamma komplektlarda qo'shib beryapmiz. Bular mana listini o'zini olib qo'yib, o'rniga emas, отдельный ko'pchilik shu o'rniga tiqib qo'yadi. Shulardan joyida, chunki lazerni kesilgan magnitogorskiy tekis list. Endi kimlarga latok list kerakdir, kimgadir pena generator, kimgadir qolip, umuman hamma narsani отдельный ham sotilaveradimi? Pena generatorlar mana отдельный. Mana tomsuv uchun mana mini pena generatorlar, bir kishi ishlayman desa, mana bu o'ntiradigan bochkalar hammasidan bor. Xonalari bo'lish uchun pergorodkalar. Xudo xolasa bu yerda zaxiralarimiz bor, mana ko'ryapsizlar. Bu yerda g'ishtash uchun mana aravalar, avtomat reskalar yetarlicha. Ko'pchilikda avtomat reska zakaz, masalan sezonlarda bunga o'zi bir oy kerak bo'lsa o'chirib yozilasiz. Hozir mana zaxiralarimiz bor. Gazoblok ishlanganda uni atxotini qayta ishlashga manaqa prsnik g'ish stanoklarimiz ham bor. Mana ko'ryapsizlar. Bunaqa g'ish atxotini 10-25 razmerda g'ish qilib chiqarsa yana bo'ladi. Shunaqa atxot chiqaradigan prsnik stanok. Bular ham zakazga qo'yilgan. Xudo xohlasa hozir tayyorlari bor. Endi sezonda buni ham tayyorlari bo'lmaydi. Bulardan qilib beriladi. Kimga shunaqa gazoblok, pena blok ishlab chiqarish bizneslari kerak bo'lsa, ekranimizga raqamlarga aloqaga chiqsa, O'zbekiston bo'ylab olib borib, quyishlar o'rgatib, mahsulotlar qayerdan olish, qancha tayyorlanish, qanaqa foyda qolish, hammasini yo'lga qo'yib beramiz. Kanalimizga a'zo bo'lib, like bosishni unutmang.